بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Müslüman brotherlarım, Allah sizlerden razı olsun. Şu paytgacha, şu kunlargacha menga juda ham ko'p SMS'lar keldiki, bizga jin to'g'risida bir ma'lumot bering deb. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Ana endi men sizlarga uylaringda jin bormi, yo'qmi, shu to'g'risida sizlarga aytmoqchiman. Agar ikkita sunnatga biz amal qilsak, sizlar bemalol xotirjam yotsalaring bo'ladi. Bilmagan musulmon birodarlarimga tarqatinglar. Men avvalgi mavzumda aytgan edimki, uylarda to'rt joylarda jinlar va inson va shaytonlar yashaydi deb. Ana endi qaranglar, biz qanday bilamizki, uyimizda jin bormi yoki yo'qmi? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, shom namozidan keyin jinlar va insonlar tarqaladi deb. Agar qaysi inson ko'chadan uyiga kirsa, Allohni ismini zikr qilib, bismillah deb yetib kirsa, jin inslar kirmaydi. Chunki bismillah degan joyda berkilgan eshikda jin va shaytonlar kirmaydi o'sha uyga. Agar mana shu sunnatga biz amal qilsak, sizlar xotirjam bo'linglarki, uylaringa jin va shaytonlar kirmaydi. Mana shu bittasi. Men sizlarga oldingi mavzumda aytgandim, hojatxonada albatta jinlarni va inslarni uylari shu yer. Agar biz kirsak, yana sizlarga qaytarib aytay. Chap oyoqda kirib, Allohumma inni a'uzubika minal khubs wal khaba'is deb kirsak, biz yutamiz va chiqishimizda o'n oyoqda chiqib g'ufronaka. Farzandlarimizga mana shunday xosidan o'rgataylik. Alhamdulillah. Ana endi musulmon birodarlarim, sizlarga bitta amalda aytdim. Agar biz eshikni berkitsak, bismillah desak, shayton va jinlar uyda ichiga kirmaydi deb. Ana endi ikkinchisi, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, bu hadis sahihda, uylaringni qabristonga aylantirmanglar. Agar qaysi uyda suratul baqara o'qilsa, mana Qur'oni Karim, alhamdulillah. Agar qaysi uyda suratul baqara o'qilsa, o'sha uydan shaytonlar va jinslar ketadi degan, qochadi degan. Subhanalloh, mana shu ikkitasiga amalda aytdim. Agar biz uyga kirishda bismillah deb eshikni berkitdikmi, biz xotirjammiz. Shayton, jin, inslar kirmaydi. Agar har kun biz suratul baqarani o'qisak, mana shu jin, shaytonlar uydan qochadi. Agar ikkita amalni qilib yotsak, biz bemalol xotirjam yotamiz. Agar uyda suratul baqara o'qilmasa, ko'chadan kirib kelsak, bismillah deb eshikni berkitmasak, unda yig'larni o'zlaring tushunib olinglar. Buni men o'ylab topganim yo'q, men sizlarga ikkita hadisdan aytdim. Bu hadis mashhur va hamma biladi. Alloh sizlardan rozi bo'lsin, musulmon birodarlarim. Bilmagan birodarlarga yetkazdiringlar. Ajr olasizlar inshaalloh. Va keyin sizga har bir namozdan keyin sizga biz taqvo bilan duo qilaylik. Taqvo bilan duo qilaylik. Allohim, o'zing bizni asragin. Jinslardan, inslardan, shayton vasvasasidan, jinlarning vasvasasidan deb mana shunday duo qilsak biz yutamiz. Agar mana shularga biz amal qildikmi, har kun xotirjam yotishimizga arziydi. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Videolarim yana davomli bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh.